Assalomu alaykum. Agar siz kanalda yangi bo'lsangiz, ushbu kanalga obuna bo'lishda va videoga like bosishlarni iltimos qilgan bo'lasdim va bu narsani sizlarga eslatib qo'ygan bo'lasdim, zero bu narsa menga juda ham yordam beradi. Do'stlar, bugungi video bilaman ozgina noxush video bo'ladi, sababi bugun O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, aktyor yoki nima deydi, qiziqchi, rassom Obid Asomov vafot etdi va bu narsani sizlarga video qilishga qaror qildim. Nimaga video qilganim ham sababini aytib o'tib ketaman. Bugun menga ayni onda juda ham ko'p SMS'lar keldi. Ya'niki, Obid Asomovning vafoti rostmi degan SMS'lar keldi va bu narsaga oydinlik kiritish maqsadida bu video tayyorlayapman. Aybga buyurmaysizlar degan umiddaman. Demak, bugungi videoni boshlaymiz. Kun.uz manbasi xabar qilishicha, bugun 14 dekabr 2018 yil O'zbekiston xalq artisti Obid Asomov vafot etdi deb xabar beradi kun.uz. Qolaversa, Sog'liqni saqlash vazirligi ham bu narsani tasdiqlaydi. Obid Asomov 1963 yil 22 oktyabr kuni Toshkent shahrida Chilonzor tumanida tavallud topgan. N. Asarovskiy nomidagi Toshkent teatr va rassomchilik institutida o'qigan. 1993 yilda Obid A teatrini tashkil etgan. O'zbekiston va xorijda mashhur qiziqchi, ya'ni mashhur iste'dodli aktyor sifatida tanilgan. 2006 yildan Rossiya telekanallarida, ya'niki Rossiya 1 telekanalida Egri oyna, ruschasiga aytganda Krivoy zerkala hajvi ko'rsatuvida qatnashib kelgan. Shundan so'ng Obid Asomov bir necha yil davomida O'zbekiston telekanalida ko'rinmay qo'ydi. 2018 yil 24 may kuni Obid Asomov o'zbek filmiga Mut film studiyasiga bosh direktor etib tayinlandi. Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berishi, taniqli aktyor va qiziqchi bundan bir necha kun muqaddam og'ir yurak xuruji bilan poytaxtimizdagi 1-son shahar klinika shifoxonasiga Obid Asomov oilasiga sabr tilayman. Va qolaversa, shaxsan meni, balki ko'rayotgan insonlarni ham eng sevimli aktyorlari sifatida yodimizda qoladi degan umiddaman. Do'stlar, bu videoni ko'rib so'kinishdan oldin bir qo'limizni ochib, bu insonning nomiga duo qilaylik. Ilohim, joylari jannatdan bo'lsin deb qolaman va bugungi videoni shu yerda to'xtatmoqchiman. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar do'stlar. Bugun ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Xayr.